Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Shu kunlarda qaysi joylarda jamoatlar barpo etilgan bo'lsa, u yerda Muslih Maud haqidagi bashorat munosabati bilan Muslih Maud kuni nomli jalsalar o'tkazilmoqda. 20-fevral shunday kunki, bu kuni Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taoladan xabar olib, bir o'g'il farzandning tug'ilishi haqida bashorat bergan edilar. U zot alayhissalom bir e'lonni chop ettirdilar. Bu e'londa uning turli fazilatlari bayon etilgan edi. Bu e'lon 1886-yilning 20-fevral kuni chop etildi. Men aytib o'tganimdek, ushbu munosabat bilan qayerda imkoniyat bo'lsa, u yerda 20-fevral kuni Muslih Maud kuni nishonlanadi. Qaysi mamlakatlarda ushbu kun imkoniyat bo'lmasa, ular uni yo oldinroq yo keyinroq nishonlab olishadi. Muslih Maud kunni nishonlash va bu haqida jalsalar o'tkazish darhaqiqat Hazrat Masih Maud alayhissalom buyuk bashoratining amalga oshishi sabablidir. Ikkinchi xalifa Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad sohibning tavallud topish kuni sababli emas. Men buni izohlab berishimga sabab shuki, ba'zi kishilar va shu yerdagi yangi avlod yoki ma'lumoti oz kishilar Muslih Maud kunini nishonlasak, unda qolgan xalifalarning tug'ilgan kunini nima uchun nishonlamaymiz deb savol berishadi. Men birinchidan shu narsani izohlab berayki, ushbu kun Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu ning tug'ilgan kuni emas. U zot radhiyallohu ta'ala anhu 1889-yilning 12-yanvar kuni tavallud topgan edilar. Demak, bu izohdan so'ng men bugun Muslih Maudga tegishli bashorat to'g'risida aytib beraman. Men eng birinchi Hazrat Masih Maud alayhissalomning o so'zlari bilan bu bashoratning so'zlarini taqdim etaman. Yana u zot alayhissalomning yozuvlaridan bu bashorat sohibi ikkinchi xalifa Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad sohib ekinlari ham isbotlanadi. Shuningdek, birinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhu va boshqa jamoat oqsoqollarining fikricha ham bu bashorat ikkinchi xalifa to'g'risidadir. Men aytib o'tganimdek, bu bashoratning turli fazilatlari hamda nishonlari bor edi. Bu belgilar qanday amalga oshgan bo'lsa, ularni Ahmadiylar ham, begonalar ham zikr qilgani
va his etgani to'g'risida ba'zi misollarni taqdim etaman. Men eng birinchi bashorat so'zlarini Hazrat Masih Maud alayhissalomning o'z so'zlari bilan taqdim etaman. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: bu xoksar haqida bo'lgan bashorat 1886-yilning 20-fevral 15-Jamoadul Avval kuni nihoyatda qisqa ilhomiy so'zlar namunasi sifatida yoziladi. Batafsil esa kitobchada keyinchalik naql qilinadi inshaalloh. Alloh taolo tomonidan ilhom va xabar orqali berilgan birinchi bashorat Rahim, Karim, Majid va har bir narsaga qodir Xudo Jalla shanuhu va azza ismuhu o'z ilhomi bilan dedi: sen mendan so'raganingga muvofiq bir rahmat belgisini beraman. Demak, men yolvorishingni eshitib, duolaringga o'z rahmatim bilan qabuliyat sharafini ato etdim. Sening Hushyarpur va Ludhiyanadagi safaringni sen uchun muborak qildim. Natijada qudrat, rahmat va yaqinlik nishoni senga ato etiladi. Fazl hamda ehson alomati senga ato etilib, fath va zafar kaliti senga beriladi. Ay Muzaffar, senga salom. Alloh taolo buni aytdi toki hayotni xavlovchilar o'lim iskanjasidan qutulsinlar. Qabrlarda bosilib ketganlar tashqariga chiqsinlar, toki islom dinining sharafi va kalomullahning maqom martabasi odamlarga oshkor bo'lsin. Haq o'zining barcha barakotlari bilan kelsin, yolg'on esa o'zining barcha nahasligi bilan qochib ketsin, toki odamlar tushunib olsin, men qodirman va xohlaganimni qilaman, ya'ni Alloh taolo qodirdir. Ular men sen bilan birga ekanligimga ishonsin, toki Alloh taolo zotiga iymon keltirmaydigan Alloh taolo hamda Alloh taolaning dini va uning kitobi, uning pok payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni inkor etadigan va yolg'onchiga chiqaradigan kishilarga bir ochiq oydin belgi topilsin va jinoyatchilarning yo'li oshkor bo'lsin. Demak, senga xushxabar bo'lsinki, bir kelishgan va pok farzand senga beriladi, bir pokiza g'ulom o'g'il senga beriladi. U o'g'il sening tuxum hujayring va nasling zurriyatingdan bo'ladi. Ya'ni u bola u zot alayhissalomning jismoniy farzandi bo'ladi. Chiroyli pokiza o'g'il senga mehmon bo'lib keladi. Uning ismi Amvail va Bashirdir. Unga muqaddas ruh berilgan. U nopoklikdan pok qilingan. U Alloh taolaning nuridir. Osmondan keladigan zot muborakdir. U bilan fazl birgadir. U bilan birga keladi. U haybat, buyuklik va boylik sohibi bo'ladi. U dunyoga kelib, o'zining masihiy nafsi va ruhul haqning barakasi bilan ko'pchilikni xastaliklardan tozalaydi. U Allohning kalamasidir. Zero Alloh taolaning rahmati va namusi uni o'z maqtov so'zlari bilan birga yuborgan. U nihoyatda zehni o'tkir va aql zaqovatli bo'ladi. U yumshoq ko'ngil hamda zohiriy va botiniy bilim bilan yo'g'riladi. U o'chni to'rtga aylantiruvchi bo'ladi. Dushanba, muborak dushanba, farzand, dilband, aziz, mazhirul avval val oxir, mazhirul haq val ala, ka'annalloha nazala minas samaadir. Uning nozil bo'lishi o'ta muborak va ilhomiy jalolning zohir bo'lishiga sababchidir. Nur keladi. Bu nurni Alloh taolo o'z roziligi atri bilan iforlagan. Biz unga o'z ruhimizni solamiz. Alloh taolaning soyasi uning boshida bo'ladi. U tezsiz o'sadi va tutqunlarning ozod bo'lishiga sababchi bo'ladi. Yerning chekkalarigacha shuhrat qozonadi va ular undan baraka topadi. Shunda o'zining nafsiy nuqtasi bo'lgan osmonga ko'tariladi va kana amran maqziya. Ana shu so'zlar Muslih Maud to'g'risidagi bashoratdan iboratdir.
u zot alayhissalom Hazrat Mirzo Bashiruddin Mahmud Ahmad to'g'risida bu bashoratga iqtibosan shunday deydilar: shunday qilib mening birinchi farzandim vafot etganida nodon mullalar, ularning oshnalari, nasroniylar hamda hindular uning o'limidan nihoyatda xursand bo'ldilar. Ularga qayta 1886-yilning 20-fevralidagi bashoratda ba'zi farzandlarning vafot etishi to'g'risida ham xabar bor deb aytildi. Demak, biror farzandning yoshligida vafot etishi shart edi. Bu kishilar e'tiroz bildirishdan qaytishmaganda Alloh taolo boshqa bir farzand to'g'risida menga bashorat berdi. Chunonchi mening yashil e'lonimning 7-betida bu ikkinchi farzandning tavallud topishi to'g'risida ushbu bashorat mavjud. Ya'ni ikkinchi bashirat aytiladi. Uning ikkinchi ismi Mahmuddir. Vaholanki u hali 1888-yilning 1-sentyabrigacha tavallud topmagan. Ammo Alloh taolaning va'dasiga muvofiq o'z muddatida tug'iladi. Yer va osmon o'z o'rnidan jilishi mumkin, biroq uning va'dalari hech ham o'zgarmaydi. U zot alayhissalom davom etib deydilar: ana shu so'zlar yashil e'lonning 7-betidagi so'zlardir. Unga ko'ra 1889-yilning yanvar oyida o'g'il tug'ildi. Uning nomi Mahmud qo'yildi. U Alloh taolaning fazl marhamati bilan hozirgacha hayot bo'lib 17 yoshdadir. Men o'qib bergan u zot alayhissalomning so'zlari keyinroq yozilgan kitoblari Haqiqatul Vahidandir. Hazrat Masih Maud alayhissalomning bu haqida ko'p iqtiboslari mavjud. Ammo men ularni taqdim etish o'rniga birinchi xalifa radhiyallohu taolo anhuning u zot maqom martabasi to'g'risidagi o'y fikrlarini taqdim etaman. Bu haqida quyidagi rivoyat bor. Birinchi xalifa radhiyallohu taolo anhuning vafotlaridan 6 oy muqaddam Qoida Yassarnal Qur'onning muallifi Hazrat Pir Manzur Muhammad sohib u zot radhiyallohu taolo anhu huzurida dedi: bugun menga Hazrat Masih Maud alayhissalomning e'lonlarini o'qib ma'lum bo'ldiki, va'da qilingan o'g'il Hazrat Mirzo Bashiruddin sohibdir. Shunda birinchi xalifa radhiyallohu taolo anhu dedilar: bu narsa bizga oldindan ma'lum. Siz kuzatmadingizmi? Biz Miya sohib bilan qanday uslubda uchrashamiz va uni hurmat qilamiz. Pir Manzur sohib ana shu so'zlarni yozib, ularni tasdiqlatish uchun u zot radhiyallohu anhu oldilarida taqdim etganda, birinchi xalifa radhiyallohu taolo anhu unga shunday deb yozdilar: men bu so'zlarni birodarim Manzur Muhammadga aytganman. Nuruddin 1913-yil 10-sentyabr deb yozib imzo chekdilar. U yana davom etib deydi: 1913-yilning 11-sentyabridagi oqshomdan keyingi kuni birinchi xalifa radhiyallohu taolo anhu uyida qarovatda yotgan edilar. Men oyoqlarini uqalay boshladim. Biroz vaqt o'tgach hech qanday suhbatsiz o'zlari dedilar: hali bu bashoratning Hazrat Mirzo Bashiruddin Mahmud sohibgagina to'g'ri kelishi haqidagi maqolani chop etmang. Qarshilik bo'lgan paytda buni chop eting. Siyolkotlik bir oqsoqol G'ulom Husayn sohib ikkinchi xalifa Muslih Maud ekinlari to'g'risida e'lon bildirganlaridan so'ng quyidagicha xat yozdi: mening suyukli peshvom, xodim va rahnimom Hazrat Masih Maud alayhissalomning ikkinchi xalifasi Muslih Maud ayyadahullohu taolo binasril aziz, men 30-yanvardagi Al-Fazl gazetasini o'qib Alloh taolaga shukronalar keltiraman. Alhamdulillah, Alloh taolo mening tushimni haqqoniy qilib ko'rsatdi. Huzurning yodlarida bo'lsa kerak, men birinchi xalifa radhiyallohu taolo anhuning hayotligida Al-Fazl gazetasining idorasida Siyolkotlik Shodixon sohib mavjudligida huzurga Alloh taolo menga tush ko'rsatganki, birinchi xalifadan so'ng siz xalifa bo'lasiz va muvaffaq bo'lasiz hamda sizga vahiy nozil bo'ladi deb aytib tabriklagan edim. Men bu tushni birinchi xalifa radhiyallohu anhuga ham aytib bergan edim. Huzur nihoyatda quvonib buni tasdiqlagan edilar. Yana shuning uchun unga qattiq qarshilik bildirila boshlagan deb marhamat qilgan edilar.
Men bu tushimni Sayyid Hamid Shah sahib marhumga ham aytib bergan edim. Alhamdulillah, huzur o'zlari ham Muslih Maud ekanlarini da'vo qilib qo'ydilar. Zero Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhu buni 1944-yili bildirgan edilar. U yana davom etib yozadi: Men esa birinchi xalifaning hayotlik paytlaridayoq sizning xalifatulloh va Muslih Maud bo'lishingizga ishonar edim. Shuningdek, bengallik bir oqsoqol sufi Matiyur Rahmon sahib Hazrat Muslih Maud sahib nomiga yo'llagan bir maktubda yozadi: Muslih Maud bo'lish to'g'risidagi e'lon bildirilgandan so'ng u kishi bu xatni yozgan edi. U deydi: Men o'zimning bir tushimni bayon etishni ma'qul deb o'ylayman. Men bu tushni 24 yoki 30 yil oldin ko'rgan edim. Men oldin ham bu tushni yozib huzur xizmatlariga yuborgan edim. Hozir huzurning Muslih Maud ekanlari da'vosidan so'ng bu tushim bu bashorat to'g'risida bo'lganiga ishondim. Men tushda ko'rgan edimki, hayit yig'ilishi bor. Hazrat Masih Maud alayhissalom nihoyatda baland joyda turib, yashil to'n kiyib xutba o'qimoqdalar. Xutba tugaganda salomlashish uchun yaqinlashdim. Qarasam Hazrat Masih Maud alayhissalom emas, balki huzur, ya'ni ikkinchi xalifa turibdilar. Men bu tushimni birodarim doktor Badruddin sahib va birodarim Mavlaviy Zillur Rahmon sahib Bengalda da'vatchi bo'lib ishlardi. Uning oldida ham bayon etgan edim. Mavlaviy Zillur Rahmon sahib dedi: Sizga Amirul Mo'minin ikkinchi xalifa to'g'risidagi husnu ehsonda sening o'xshashing bo'ladi degan bashorat ko'rsatilgan. Bashoratda u husnu ehsonda sening o'xshashing bo'ladi degan so'zlar ham bor. Hazrat Shayx Muhammad Ismoil Sarsoviy sahib rivoyat qiladi: Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomdan bir marta emas, ko'p marta eshitganmiz. U zot alayhissalom derdilar: Bashoratda zikr qilingan o'g'il Miya Mahmudning o'zidir. Biz u zot alayhissalomdan ushbu so'zlarni ham eshitganmiz. U zot alayhissalom derdilar: Miya Mahmudda shu qadar diniy jo'shqinlik borki, men ba'zida uning uchun o'zgacha duo qilaman. Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhuga Alloh taolo tomonidan aytilmaguncha u zot Muslih Maud bo'lganlarini da'vo qilmadilar. U zot roziyallohu taala anhuga e'lon qilish uchun ochiq oydin ruxsat berilgandagina e'lon qildilar. O'sha payt u zot roziyallohu taala anhu dedilar: Bunda hech qanday shak shubha yo'qki, Hazrat Masih Maud alayhissalom va'da qilingan farzand to'g'risida bayon etgan oyat alomatlarning ko'pchiligi amalga oshgani sabab jamoatning ko'p kishilari bu bashorat men haqimda ekanligini aytardilar. Ammo men doimo Alloh taolo menga buyurmaguncha hech bir bunday e'lonni bildirmayman deb aytar edim. Nihoyat Alloh taolo mening og'zimdan e'lon qildiradigan kun kelib qoldi. So'ngra u zot roziyallohu taolo anhu Hushiyorpurdagi jalsada e'lon paytida shunday dedilar: Men Alloh taolaning buyrug'iga binoan qasam ichib e'lon qilamanki, Alloh taolo meni Hazrat Masih Maud alayhissalomning bashoratiga muvofiq Hazrat Masih Maud alayhissalomning ismlarini yer chekkalarigacha yetkazadigan va'da qilingan farzand deb aytdi. Yana Lahordagi jalsada u zot roziyallohu taolo anhu dedilar: Men Alloh taolaning nomiga yolg'on qasam ichish la'natlangan kishilarning ishi bo'lgan. Unga nisbatan yolg'on to'quvchi uning azobidan qutula olmaydigan vohid hamda qahhor Xudoga qasam ichib aytaman: Alloh taolo menga Lahor shahri 13-templ ko'chasi advokat Shayx Bashir Ahmad sahibning uyida xabar berdiki, mengina Muslih Maud bashoratiga muvofiqman va mengina o'sha Muslih Maudmanki, u orqali islom dunyoning chekkalariga yetadi hamda tavhid dunyoda qoyim bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalom Muslih Maud to'g'risidagi bashoratda va'da qilingan farzandning aytib bergan bilgan nishonlari turli xil bo'lib, 52 yoki 58 ga yaqin. Har holda bu bilgan nishonlar 50 dan ziyodroq. Men hozir bu xususiyatlar Hazrat Muslih Maud zotlarida amalga oshganiga jamoat a'zolari hamda begonalar guvoh bo'lganlarini aytib beraman.
Hazrat Musleh Maud vafot etganlarida Damashqlik Hazrat Sayyid Abul Farsh al-Husni yozadi. Hazrat Amirul Mo'minin ikkinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhuning vafotidan bizning qalblarimiz nihoyatda g'am, alam va qayg'uga tushdi. Bu qayg'u har bir Ahmadiga qattiq ta'sir etdi. Damashqdagi jamoat o'zgacha qayg'u va dard alamga botdi. Zero Damashqdagi jamoat Huzur radhiyallohu ta'ala anhu tomonidan to'g'ridan to'g'ri o'tkazilgan nihol edi. Bu niholni u zotning muborak qullari o'tkazgan edi. Bu niholni u zot radhiyallohu ta'ala anhuning o'zgacha e'tiborlari hamda ruhoniyatlari sug'organ edi. Natijada bu nihol uni o'sdi. Alloh taolo u zot to'g'risida qavmlar undan baraka topadi deb rost aytgan edi. Biz u zot radhiyallohu ta'ala anhuning duo barakasi hamda e'tiborlari sabab ilohiy fayzga erishdik. Mening esimda borki, men qachondir Huzur radhiyallohu ta'ala anhuning xizmatlariga duo uchun iltimos qilgan bo'lsam, men u duoning mustajob bo'lish belgilarini ruhoniy hamda moddiy jihatdan aniq his qildim. Alloh taolaning u haqidagi nur keladi nur, uni Alloh taolo o'z roziligi atri bilan iforlagan degan vahiy umuman rost chiqdi. 1944-yilning 27-iyulidagi Al-Fazl gazetasida Muhammad Muhil sohibning bir tushi shunday yozilgan: Muhammad Muhil Ahmadi sohib Kamoldirdidan Hazrat Amirul Mo'minin ikkinchi xalifaning xizmatlariga hali o'zining g'ayri Ahmadi bir qarindoshi Muhammad Akrom sohibning quyidagi tushini yozgan. Huzur 1936-yili Navobshah shahriga tashrif buyurganlarida undan bir kun oldin men tushimda ko'rdimki, Navobshahda doira shaklida bozor mavjud. U yerda bir kishi poyezd vokzali tomonidan g'arb tomon bir arsalon minib kelayotgan bo'ladi. Menga yaqinlashganida qarasam, uning muborak tanasiga Qur'oni Karim oyatlari yozilgan. Men odamlardan uning kimligini so'radim. Ular bu kishi Hazrat Mirza Mahmud Ahmad Qodiyonidir dedilar. So'ngra men u qanaqa kishi deb so'rasam, ular javoban bu kishi dunyoda Alloh taolaning eng katta valisidir dedilar. Hazrat Masih Maud alayhissalomning bashoratlari haqqoniyligini Alloh taolo begonalar orqali ham izhor ettirdi. Chunonchi bir hurmatli g'ayri ahmadiy ulamo Mavlaviy Samiulloh Xon sohib Pokiston barpo etilishidan oldin haq izhori degan nom bilan bir broshurada yozadi. Hazrat Masih Maud alayhissalomga men sening jamoating uchun naslingdan bir kishini turg'izaman. Unga o'z yaqinligim va rahmimni ato etaman. U orqali haq rivoylanadi va ko'p kishilar haqqoniylikni qabul qilishadi degan xabar beriladi. Bu kishi yozadi: bu bashoratni o'qinglar va qayta o'qinglar. So'ngra Alloh taolani guvoh qilib aytinglarchi, bu bashorat amalga oshmadimi? Bu bashorat e'lon qilingan paytda hozirgi xalifa hali yosh bola edi. Mirza sohib tomonidan uni xalifa etib tayinlash uchun hech qanday vasiyat qilinmagan ham edi, balki xalifani tanlash huquqi odamlarga berilgan edi. Chunonchi u payt ko'pchilik Hakim Nuriddin sohibni xalifa etib qabul qilishdi. Shunda muxoliflar haligi bayon etilgan bashoratni masxara ham qildilar. Ya'ni birinchi xalifa radhiyallohu ta'ala anhu xalifa bo'lganlarida bu bashoratni qaranglar, Mirza sohib farzandim xalifa bo'ladi degan edi, ammo u xalifa etib saylanmadi deb masxara ham qilishdi. Ammo Hakim sohib vafot etganlaridan so'ng Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad xalifa etib saylandilar. Bu yozayotgan kishi Ahmadiy emas. Bu ham haqiqatki, u zotning davrida Ahmadiya jamoati qanchalik rivojlangan bo'lsa, u hayratlanarlidir. Mirza sohib davrida Ahmadiylarning soni juda oz edi. Xalifa Nuriddin sohib davrida ham ko'zga ko'rinadigan rivojlanish bo'lmadi. Ammo hozirgi xalifa davrida Mirzoiyat, ya'ni Ahmadiyat taxminan dunyoning har bir qit'asiga yetib borgan. Bu ahvol shu narsadan dalolat beradiki, keyingi aholini ro'yxatga olishida Mirzoiylarning soni 1931-yilga nisbatan 2 barobardan ziyodroq. Vaholanki
bu davrda muxoliflar tomonidan mirzoiyatni yo'q qilish uchun qanchalik qattiq harakatlar qilingan bo'lsa, ilgari bunchalik qilinmagan. Qisqasi, u kishining naslidan bu jamoat uchun bashoratga muvofiq bir kishi turg'iziladi. U orqali jamoat hayratlanarli darajada rivojlanadi. Bu narsadan Mirzo sohibning bashorati to'liq ro'yobga chiqishi ochiq-oydin oshkor bo'ladi. Yana Hindistondagi bir g'ayri-musulmon jurnalist Rangin Amritsar jurnalining muharriri bu bashoratga qoyil qolib deydi: Mirzo sohib 1901-yili hozirgi xalifa Mirzo Bashiruddin Mahmud Ahmad sohib hali yosh bolalik paytida shunday bashorat qilgan edilar. Menga bashorat berilganki, senga bir o'g'il ato etiladi, u mening mahbubim bo'ladi. Men bu oy orqali qorong'ulikni tarqataman, dunyoga bir o'zgarishni ko'rsataman. Bu bashorat faqat bashorat bo'lmay, qalbga ozuqadir. Demak, dushmanlarni rasvo qilgan Alloh taolaning zoti pokdir. U davom etib yana yozadi: bu bashorat shubhasiz hayratga soladigan bashoratdir. 1901-yili Mirzo Bashiruddin Mahmud Ahmad biror katta olim va fozala ham emas edi. Va u kishining siyosiy qobiliyat javharlari ham oshkor bo'lmagan edi. O'sha paytda shunday o'g'il farzand bo'ladi deb aytish ruhoniy quvvatdan dalolat beradi. Shunday aytish mumkinki, Mirzo sohib da'vo qilib bir harakatni boshlagan edilar. Shuning uchun bunday o'y paydo bo'lishi kerak ediki, mendan keyin varislik toji o'g'limning boshiga qo'yiladi. Ammo bu gumon ham noto'g'ri. Zero Mirzo sohib xilofat uchun albatta oilamdan va farzandlarimdan xalifa bo'ladi deb shart qo'ymadilar. Chunonchi birinchi xalifa Hazrat Mirzo sohibning xonadoni bilan hech qanday aloqasi bo'lmagan xonadondan bo'ldilar. Yana birinchi xalifa Hakim Nuruddin sohibdan so'ng boshqa biror kishining xalifa bo'lish ehtimoli ham bor edi. Chunonchi bu paytda ham Lahordagi Ahmadiyya jamoatining amiri Muhammad Ali sohib o'zini xilofat uchun nomzod qilib qo'ygan edi. Ammo ko'pchilik Mirzo Bashiruddin Mahmud sohibni qo'lladi. Shunday qilib u xalifa etib tayinlandi. Jurnalist yana davom etib yozadi: endi shu yerda quyidagicha savol tug'iladi: agar katta Mirzo sohibda qandaydir ruhoniy quvvat ishlamayotganida edi, unda u kishi o'ziga bir shunday o'g'il ato etilishini qayoqdan bilar edi? Mirzo sohib yuqoridagi e'lonni bildirganlarida uning 3 ta o'g'li bor edi. U zot uchalasi uchun duo ham qilar edi. Biroq xush xabar faqat bittasi haqidadir. Biz kuzatamizki, haqiqatan bu narsa isbotlandi. U kishi dunyoda bir o'zgarishni yuzaga chiqardi. O'sha paytdagi jamoatning sharoitlari, dunyoning sharoitlari va jamoatda mavjud bo'lgan vositalar bugungi kundek emas edi. Aslida bugun ham har qanday vositalar bizda yo'q. Biroq shunga qaramay o'sha paytdagi sharoitlarga nisbatan yaxshiroq sharoitlar bor. Shuning uchun o'sha paytdagi vaziyatda ham Alloh taolaning yordami va qo'llovi bilan dunyodagi taxminan 50 dan ziyod mamlakatlarda Ahmadiyya jamoati niholi o'tkazildi. Taxminan har bir qit'ada jamoat barpo bo'ldi. Islomning yoyilishi Hazrat Muslih Maud bashoratlariga muvofiq va u zotning sobit qadamligi natijasida edi. Yana va'da qilingan o'g'ilning kelishidan bu maqsad ham bor edi, toki islomning hurmat ehtiromi va Alloh taolo kitobining maqom martabasi odamlarga oshkor bo'lsin. Hindistondagi dong'i chiqqan musulmon rahnimo hamda kuchli shoir Zimindor gazetasining muharriri Mavlaviy Zafar Ali Xon sohib ochiq oydin tan olib, o'z kishilariga qarab shunday yozadi: sizlar quloqlaringizni ochib eshitib olinglar. Sizlar hamda sizlarning ham tovoqlaringiz qiyomat kunigacha Mirzo Mahmud bilan kurasha olmaysizlar. Mirzo Mahmudda Qur'on bor, Qur'on bilimi bor. Sizlarda nima bor? Sizlar tushingizda ham Qur'onni hech o'qimagansizlar. Mirzo Mahmudda shunday jamoat borki, u uning bir ishorasi bilan tanasi va mol davlatini uning uchun qurbon qilishga tayyor. Mirzo Mahmudda targ'ibotchilar bor.
har qanday fan mutaxassislari bor. Dunyoning har bir mamlakatida u bayroqni qadib qo'ygan. Va'da qilingan o'g'il to'g'risida u irodasi mustahkam, yana zohiriy va botiniy bilimga yo'g'riladi degan ilohiy va'da bor edi. Chunonchi Hindistondagi atoqli sufi Xoja Hasan Nizomiy Dehlaviy u kishining yozish qobiliyatini tasvirlab shunday deydi: u kishi ko'pincha betob bo'lib yuradi, ammo xastaliklar uning amaliy harakatchanligiga hech to'sqinlik qila olmaydi. U kishi qarshilik bo'ronlarida xotirjamlik bilan ishlab o'zining mu'g'lona jasurligini isbotladi. Yana shuni ham isbotlab berdiki, Mo'g'ul sulolasining o'zgacha ishni olib borish uslubi, siyosiy fahm salohiyati ham bor, diniy aql zakovati ham kuchli, jangga xos hunarlarni ham bilishadi. Ya'ni aqliy va qalamiy jangda mohirdir. Va'da qilingan o'g'il to'g'risidagi bashoratda u tutqunlarning ozodlikka chiqishiga ham sababchi bo'ladi degan xabar ham bor edi. Bu xabar turli uslubda amalga oshib turib, inson aqlini hayratga soladi. Kashmirni ozodlikka chiqarish harakati bunga dalildir. Zero bu harakatni muvaffaqiyatli qilish toji butun Hindiston bo'yicha Kashmir qo'mitasi boshidadir. Bu atoqli qo'mita Hazrat Muslih Maudning chorlovi hamda Pokiston va Hindistonning katta musulmon rahnimolari Zulfiqor Ali Xon, Dr. Muhammad Iqbol hamda Xoja Hasan Nizomiy va Siyosat gazetasining muharriri Sayyid Habiblarning maslahati bilan 1931-yil 25-iyun kuni Shimlada barpo etildi. Bu qo'mitaning prezidentligi ikkinchi xalifaga topshirildi. Bu kishining muvaffaqiyatli rahbarligining natijasi shu bo'ldiki, uzoq muddatdan beri Kashmir musulmonlari oddiy huquqlardan ham mahrum qilinib, qullikda hayot kechirayotgan edilar. Ular oz muddat ichida ozodlik shabadasida nafas ola boshladilar. Ularning siyosiy hamda moliyaviy haq-huquqlari tan olindi. Mamlakatda birinchi marta assambleya barpo etildi. Yozish va nutqlash erkinligi bilan birga ularga bu assambleyada joiz vakillik berildi. Shunda musulmonlarning ommaviy axborot vositalari Hazrat Muslih Maudning buyuk ishlarini tan olib, olqishlab shunday yozdilar: Kashmir ahvoli nozik bo'lgan davrda diniy ixtilofga qaramay, kimlar Mirzo sohibni prezident etib tanlagan bo'lsalar, ular ishning nozik ekanligini sezib, yaxshi kishini saylagan edilar. Agar u payt diniy ixtilof sababli Mirzo sohibni saylay olmaganida harakat umuman muvaffaqiyatsiz bo'lar edi va marhum ummat qattiq ziyonga uchrar edi. Katta siyosatchi hamda ulamo Mavlana Muhammad Ali Javhar sohib 1927-yilning 26-sentyabr kuni o'zining Hamdard nomli gazetasida shunday yozadi: Nashukrlik bo'ladi agar biz Mirzo Bashiruddin Mahmud sohib va uning tartib intizomli jamoatini bu yerda zikr qilmasak. Ular o'zlarining barcha diqqat e'tiborini diniy ixtilofdan qat'iy nazar barcha musulmonlarning xayrixohligi uchun bag'ishlab qo'ydilar. Bu kishilar bir tomondan musulmonlarning siyosatiga qiziqish bilan, ikkinchi tomondan musulmonlarni uyushtirish, targ'ibot qilish va tijorat ishlari bilan band. U vaqt uzoq emas, qachonki bu tartib intizomli guruhning xatti harakatlari butun islom olami uchun umuman va bismillahning gumbazlarida o'tirib hech narsa qilmay islomga xizmat qilishga katta iddao qiluvchilar uchun yo'l ko'rsatuvchi shamchiroq bo'lib chiqadi. Ya'ni uning aytishiga ko'ra, mullalar faqat minbarlarda o'tirib iddao qilishadi, bu guruh esa amalda bajaradi. Dong'i chiqqan Qur'on mufassiri hamda Sidqi Jadid jurnalining muharriri Alloma Abdul Majid Daryo Obodiy Hazrat Muslih Maud vafot etganlarida bir maqola yozgan edi. Bu maqolada u kishi Hazrat Muslih Maudning Qur'onga qilgan xizmatlarini olqishlab shunday yozadi: u kishi Qur'on hamda Qur'on bilimlarini yer yuziga yoyish va islom da'vatini dunyo chekkalarigacha yetkazishda qancha harakatlarni jo'shqinlik hamda sobit qadamlik bilan o'zining uzoq hayotida davom ettirgan bo'lsa, Alloh taolo buning uchun unga mukofot bersin. U kishi ilmiy jihatdan izohlab, oydinlashtirgan Qur'ondagi haqiqatlar
va maoriflar ham yuqori darajada turadi. Bu ham u zotning zohiriy hamda botiniy bilimlarga yo'g'rilishi to'g'risida bir misol bor. 1914-yili Amerikadan bir nasroniy ruhoniy Qodiyonga keldi. U Ahmadiylar oldida ba'zi g'oyatda muhim savollarni taqdim etdi. Yana dedi: "Men Amerikadan bu yerga keldim. Men bu savollarni ko'p ulamolar oldiga tashladim, biroq bu savollarga qoniqarli javob topilmadi. Men bu savollarni xalifalaringiz oldida taqdim etgani keldim. Endi qarayman, u kishi qanaqa javob qaytaradi." Mavlaviy Umardin Shimlaviy sohib deydi: "Savollari nihoyatda murakkab hamda ajoyib edi. Men bu savollarni eshitib, Hazrat sohib hali yosh, ilohiyot bo'yicha muntazam ta'lim ham olmaganlar. U kishi bu savollarga hech javob bera olmaydilar. Natijada jamoat butun dunyoda sharmanda bo'ladi deb o'yladim. Zero Hazrat sohib bu savollarga javob bera olmaganlarida nasroniy ruhoniy qaytib borib Ahmadiylar xalifasi hech nimani bilmaydi va nasroniylar bilan kurasha olmaydi, faqat nomigagina xalifadir deb butun dunyoda tashviqot yurgizadi." Bu Mavlaviy sohibning fikrlari edi. U kishi davom etib yozadi: "Men bu vaziyatdan nihoyatda tashvishlandim. Men bu ruhoniy Hazrat sohib bilan uchrashmay qaytib ketsin deb harakat qildim, ammo muvaffaqiyatsizlikka uchradim. U albatta xalifa bilan uchrashaman deb turib olgan edi. Men majbur bo'lib Hazrat sohib huzuriga borib, amerikalik ruhoniy kelgan, bir necha savollar so'ramoqchi. Endi nima qilaylik deb aytdim. Shunda Hazrat sohib hech ikkilanmay, "Mayli, uni chaqiring" dedilar. Men uni olib Hazrat sohib huzuriga kirdim. Ular ikkalasining orasida tarjimon men edim. Amerikalik ruhoniy an'anaviy suhbatdan so'ng savollarini Hazrat sohib xizmatlariga taqdim etdi. Men savollar tarjimasini huzurga aytib berdim. Hazrat Muslih Maud nihoyatda xotirjamlik bilan bu savollarni eshitib, darhol qoniqarli javob berdilar. Men eshitib hayron qoldim. Men Hazrat sohibning bu savollarga bemisl va ma'arif bilan to'la javob berishlariga hech ham ishonmasdim. Men bu javoblarni ingliz tilida amerikalik ruhoniyga aytib berdim. U ham hayron qolib, men bunday sermazmun suhbat va dalillar bilan to'la nutqni hech kimning og'zidan eshitmaganman deb hayron qoldi. Yana dedi: "Xalifalaringiz juda katta olim ko'rinadi. Dunyodagi dinlar to'g'risida o'y fikri nihoyatda chuqur." U kishi buni aytib, nihoyatda ehtirom bilan Hazrat sohib qo'lini o'pib qaytib ketdi. 1945-yilning fevral oyida Hazrat Muslih Maud Lahordagi Ahmadiya yotoqxonasida Islomning iqtisodiy tizimi nomi bilan bir kuchli ma'ruza o'qidilar. U zot radhiyallohu taolo anhu dunyoviy bilimlarda ham kuchli edilar. Ma'ruzalardan so'ng yig'ilish prezidenti janob Lala Ramchand Machanda sohib qisqacha nutqlab shunday dedi: "Men o'zimni baxtiyor his etaman, zero men shunday bebaho ma'ruzani eshitishga fursat topdim. Men bu narsadan xursandmanki, Ahmadiya jamoati rivojlanmoqda va yaqqol rivojlanmoqda. Sizlar hozir eshitgan ma'ruzada nihoyatda noyob hamda yangidan yangi narsalarni huzur aytib berdilar. Men bu nutqdan ko'p foyda oldim. Sizlar ham bu noyob ma'lumotlardan foyda olgan bo'lsangiz kerak deb o'ylayman. Men shu narsadan ham quvondimki, bu jalsaga nafaqat musulmonlar, balki g'ayri musulmonlar ham qatnashdi. Yana men xursand bo'ldimki, musulmonlar hamda g'ayri musulmonlar o'rtasida munosabatlar yaxshilanmoqda. Ahmadiya jamoatining ko'pgina hurmatli do'stlar bilan fikr almashishga fursati topilib turadi. Bu jamoat ushbu mamlakat uchun nihoyatda foydali bo'lgan islomni tafsir qiladi. Men oldin islom o'z qonunlarida faqat musulmonlarni inobatga oladi, g'ayri musulmonlarga hech qaramaydi deb tushunar edim. Bu esa mening xatoim edi. Biroq bugun Ahmadiya jamoati imomi nutqidan islomning barcha insonlar orasida tenglik ta'limotini berishini bilib oldim. Men buni eshitib xursand bo'ldim. Men g'ayri musulmon do'stlarga aytamanki, shunaqa islomga izzat ehtirom bildirishda sizlarga nima monelik qiladi? Sizlar qanchalik jiddiylik
va xotirjamlik bilan 2,5 soat huzur nutqini eshitgan bo'lsangiz, biror yevropalik uni ko'rib Hindiston shu qadar rivojlanganiga hayratlanardi. Men bir tomondan sizlarga minnatdorchilik bildiraman, zero sizlar nihoyatda xotirjamlik bilan bu nutqni eshitib o'tirdingiz. Men o'z tomonimdan va sizlar tomonidan Ahmadiyya jamoati imomiga qayta va minglab marotaba minnatdorchilik bildiramanki, u kishi o'zining nihoyatda noyob ma'lumotlar bilan to'la nutqidan bahramand qildi. Patna universitetidagi urdu tili bo'limining boshlig'i Axtar Urinavi sahib, fors tili bo'limining sobiq boshlig'i professor Abdul Mannan sahib to'g'risida o'zi guvoh bo'lgan voqeani bayon qilib shunday deydi: men ketma-ket ikkinchi xalifa hazratlari yozgan Tafsiri Kabirning bir necha tomlarini Patna kollejidagi fors tili bo'limining sobiq boshlig'i va hozir Patnadagi Shabina kollejining direktori professor Abdul Mannan Bedilning xizmatiga taqdim etdim. U kishi bu tafsirlarni o'qigach shu qadar ta'sirlandiki, ba'zi tafsir tomlarini Patnadagi Shamsul Hudo nomli arabiy madrasa shayxlariga ham o'qish uchun berdi. Bir kuni bir necha shayxlarni chaqirtirib, ularning o'y-fikrlarini so'radi. Bashoratda u Qur'on bilimlari bilan yo'g'riladi degan xabar ham bor edi. Ulardan biri dedi: forscha tafsirlarda uning misli topilmaydi. Professor Abdul Mannan sahib arab tili tafsirlari to'g'risida nima deysiz deb so'radi. Shayxlar indamay sukut saqlab o'tirdilar. Biroz vaqt o'tgach ulardan bittasi dedi: Patnada barcha arabcha tafsirlar muhayyo emas. Misr hamda Shomdagi barcha tafsirlarni o'qigach fikr bildira olamiz. Professor sahib arabcha eski tafsirlarni zikr qila boshlab shunday dedi: Mirza Mahmudning tafsiriga teng bironta tilda bitta ham tafsir uchramaydi. Sizlar Misr va Shomdan yangi tafsirlarni ham olib keltiringlar. Bir necha oydan so'ng men bilan gaplashinglar. Arab va fors tilini bilgan ulamolar lol qoldilar. Qurayshi Abdurrahmon sahib insonni lol qoldiradigan huzurning ilmiy qobiliyatini zikr qilib shunday deydilar: Huzur Sakkar shahrida istiqomat qilganlarida ba'zi kishilar o'zlarining g'ayri ahmadiy do'stlarini uchrashtirgani olib kelar edi. Men ham bir kishini uchrashtirgani olib keldim. U o'zining bilimdonligini ko'p namoyish qilar edi. Huzur majlisda o'tirgan holda ba'zi kishilar savol berdilar. Huzur esa javob qaytardilar. Ammo u kishi boshdan oxirigacha sukut saqlab turdi. Majlis tugagandan so'ng men undan savol so'ramadingiz-ku deb so'rasam, u kishi tortinmay bu yerda gapirish o'z sirlarini ochishga teng edi dedi. Bu kishi nihoyatda muxolif edi. U deydi: Huzurning suhbati shu qadar ta'sirli ediki, savol berish u yoqda tursin, men o'z iymonimni shu yerdan eson-omon olib ketsam, bu ham katta gap. Haftanoma gazetasining muharriri Lala Karimchand bir necha jurnalistlar bilan Qodiyonga borib, Huzur roziyallohu taolo anhudan nihoyatda qattiq ta'sirlanib qaytdi. So'ngra o'z gazetasida bu haqida maqola yozib chiqdi. U deydi: biz Zafrulloh xonni katta kishi deb tushunar edik. Ya'ni Zafrulloh xon sahib o'sha kunlarda mamlakatni boshqaradigan podshoh noibi konsulining a'zosi edilar. Ammo Bashiruddin Mahmud oldida u kishi maktabdagi bir yosh bolaga o'xshaydi. U har bir ishda unga qaraganda yaxshiroq o'y fikrga egadir. Ya'ni ikkinchi xalifa hazratlari nihoyatda baland mavqega ega va ijobiy o'y fikr bildiradi, yaxshi dalillarni keltiradi. U kishida uyushtirish qobiliyati cheksiz. Bunday kishi nihoyatda osonlik bilan xohlagan mamlakatni rivojlantira oladi. Ilm ahlining bir a'zosi Qodiyondagi jalsa solanaga qatnashdi. U kishi Muslih Maud va uning izdoshlari to'g'risida o'z taassurotlarini bayon qilib shunday dedi: Men yana bir narsaga nihoyatda diqqat bilan qaradim. U ham bo'lsa to'liq guruh va butun jamoatning gavjum odamlari pokiza nafs xalifaning kichkina barmog'i ishorasi bilan yurishayotgan edi. Men Ahmadiyya jamoati imomi haqida shunday xulosa chiqardimki, bu kishi buyuk yozuvchi va mohir notiq bo'lib, unda uyushtiruv qobiliyati ham kuchli. Alloma Niyoz Fatehpuri sahib
Tafsiri Kabirning 3-tomini mutolaa qilgach yozadi. Tafsiri Kabirning 3-tomi shu kunlarda mening yonimda turibdi. Men uni nihoyatda sinchikovlik bilan mutolaa qilmoqdaman. Bunda hech qanday shak shubha yo'qki, u kishi Qur'onni o'qish uchun bir yangi jihat paydo qilgan. Bu tafsir o'z uslubi jihatidan umuman birinchi tafsirdir. Unda aql va naqlni nihoyatda go'zal uslubda birlashtirib qo'ygan. U kishining chuqur bilimi, ko'z qarashining kengligi, cheksiz fahm salohiyati va go'zal dalillash uslubi uning har bir so'zida yaqqol ko'rinadi. Men nima uchun hozirgacha bundan bexabar bo'lib yurdim deb afsuslanaman. Koshki edi men barcha tomlarni ko'rib olsam. Kecha Hud surasining tafsirida Hazrat Lut alayhissalom to'g'risidagi o'y fikrlaringizni bilib quvonib ketdim va ixtiyorsiz ravishda yozishga majbur bo'ldim. Siz havloy banati degan so'zlarni tafsir qilganingizda boshqa mufassirlarga qaraganda o'zgacha yo'l tutgansiz. Bu uchun olqishlashga majolim yetmaydi. Alloh taolo sizni uzoq muddat omon eson saqlasin. Demak, bu o'y fikrlar jamoat a'zolari va begonalarning Hazrat Muslih Maud to'g'risidadir. Ular u zot bilan uchrashganlarida qattiq ta'sirlanardilar. U zotning xususiyatlarini bilgach, har bir kishi hayratlanardi. Bashoratning haqqoniyligiga bu ochiq-oydin izhordir. Shu kunlarda bo'layotgan jalsalarda bashoratni eshitib va u zot roziyallohu taolo anhuning buyuk ishlarini tinglab, Hazrat Muslih Maud darajalarining yuksalib turishi uchun duolar qilishimiz bilan birga o'z ahvollarimizni ham tekshirib chiqishimiz lozim. Jamoatning har bir a'zosi Ahmadiyatning rivoji uchun mustahkam iroda bilan o'z salohiyatlarini sayqillab ishlatishlari kerak. Agar shunday qilsak, unda biz o'z hayotimizda Ahmadiyatning rivojini oldingiga qaraganda ko'proq bo'layotganini ko'ramiz. Alloh taolo bizga buning uchun kuch-quvvat ato etsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.